Cavlanoz kanalına hoş geldiniz. Kanalda yangi bo'lsang, notifikatsiya bo'lishini unutmang. Bugungi videomizni Junay ko'pchilik talablari bino, aka yana bir skuterlar narxlarini chiqaring deb aytamiz uchun Andijonga yo'limiz tushdi. Bundan oldingi videolarimda eslaydigan bo'lsa, mana shu joyimizdan skuterlarimizni va mototsiklimizni va shu muravaylarimizni narxlarini chiqaradi. Ya'ni Yuktosh Edixon muravaylardan aka to'liqroq ma'lumot berib o'tib ketinglar uchun xohlasa mana Andijonga yana yo'limiz tushdi. Bu akamiz oldiga kelardi. Ya'ni yangiliklar kelibdi. Şu yangilarimizni xohlasa sizlarga narxlarni chiqarib qo'limizdan kelgancha aytib o'tdik. Albatta qiziqchilar bo'ladigan bo'lsa, past opisaniyamizni nomlarni qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqib, bog'lanib, xarid qilishlar mumkin. Xohlasa yana yangilarimiz ham kelyapti ekan, bu akalarimiz yana bo'ladi. Va elektro samokat so'ragan akalarimiz uchun mana samokatlarimiz ham bor, yangilardan, yangi fasonlari mana ko'rasizlar. Bular ham hozir narxlarini, tezligi qancha yuradi, mana shularni hozir videomiz davomida batafsil sizlarga tanishtirib o'tib ketamiz. Albatta videoni uzoqdan olsa YouTube'dan aytilasiz. Agarda mehmon bo'ladigan bo'lsangiz, podpisasi tuymasini bosib, obuna bo'lishni esdan chiqarib qo'ymanglar. Unday bo'ladigan bo'lsa biz boshladik. Bu yerga keladigan bo'lsa, yana do'konlari ham bor bu joyimizda. Ya'ni mana shu zapchaslari bor akalarimiz o'zida. Xohlasa do'konda zapchaslarni ham narxini chiqaring degan akalarimiz uchun xohlasa chiqaramiz. Faqat hozir kunda do'konlari remont bo'layotgan hisobiga, ya'ni yangi joy qurishadi, shuning uchun ichkarida narsalar sizlarga narxlarni tanishtirib o'tib ketmadik, lekin do'konni mana ko'rsatib o'tib ketamiz bir qator. Ichkarida akkumulyatorlari, chiroqlari, balon, motori, hamma yo'lar bor. Bemalol kelaverasizlar. Bo'lsam biz videolarimizni boshladik. Birinchi bo'lib ko'rsatib o'tadigan skuterimiz elektron skuter, ya'ni mototsikllarga o'xshaydi, bilsan, amerikalarda mini yurishadi, xuddi o'shuni fasonga o'xshab ishlangan. Narxi nechta bilan aka bu? 13,5 million so'm. 13,5 million so'm. 13,5 million so'mdan ekan. Bu yerda tormizlari, balonlari mana kichik. Chiroqlar bor, spidometrlar hamma yo'llar joyida. Qo'l tormiz mana oldi orqa. Tezligi qancha aka buni? 60. Bor tezligi 60 a? Bor tezligi 60 a chiqadi. Bemalol. Qanchagacha yuk ko'tara oladi aka? Ya'ni vesda odamlar. 200 kilo gacha bo'lgan vesda bemalol ko'taraveradi. Zaryadlar qancha yetadi aka? 70-80 km bemalol yuraveradi. Mana bitta akkumulyator bular. Qanaqa akkumulyator ekan? Bunga yana qo'shimcha akkumulyator qo'shsa bo'lamikan aka? Yo'q, o'zi bunga bitta akkumulyator tushadi. Litium 60 kWh akkumulyator tushadi. Mana nima bo'ladi? Zaryadkasi qayerdan olinadi aka buniki? Suquljoyda. Mana akalar, bir kishiga mo'ljallangan bemalol naqsa bo'laveradi. Ehtiyoj bo'lsa bu narsa oladigan ham bo'lsa, mana shu yerga qo'yib mana toshib ketaverasizlar. Orqa balonlari mana, orqa balonlar kattaroq ishlangan. Mototsiklimizni chiroqlar, poworodniklar o'ngga chapga amortizatorlar mana qo'yilgan. Bu yerda mana qo'shimcha joylari, ya'ni kaltochalar mana shu yerda akkumulyatorlar turadi. Bu esa oyog'i anaqasi. Ya'ni minayotganingizni ochib olsangiz, oyog'ingizni qo'yib ketasiz. Bu yerda mana spidometr, gaz pazlar, tormizlar, chiroqlar, poworodnik, signal. Bunisini tushunmadim. Bitta baka o'yla qo'yilgan oldi orqa nelarimiz. Mana spidometr mana yerda ekanda buniki. 3 spidometr. Buni tezlik ko'rsatadi, zaryadni qanchalik ko'rsatadi. Bu ham qancha volt ishlayotganini ko'rsatadi. Qancha volt ishlayotganini bilib tushadi. Tezlik kilometr tepada yangi bo'lsa, tezlik degani mana shunga qaraveradi. Ha, bunda egilib naraq qaraveradi. Sekin o'ylayotgan bo'lsa bunga qaraveradi. Shundan spidometrlar joylashtiradi. Bundan keyingi ko'rsatib o'tadigan skuterimiz hozir ichkarida ekan, savdo qilyapti. Ungacha sizlarga bir qator ko'rsatib o'tib ketay. Balonlari mana, tormizlari shu yerda joylari, amortizatorlari mana, mototsiklimiz chiroqlari mana ular, poworodniklar qo'yilgan mashinamizga mana. Bunisi ya'ni spidometrni ko'rsatadigan tezlik, zaryadniklar, necha qaysi ko'rda poworodnik o'ngga chapkalari, tormizlar mana, gaz mana shu yerda anaqa bo'ladi. Ikkita baka va oyna, poworodniklar qo'yilgan mana bu yerlarga, signali bu yerda. Kiyimo jalaya mana putlari ham bor bo'ladi. Putini ochib qo'yib, o'zida ya'ni putini yozganicha avtomatik tarzda yuraveradi. Ayoq qo'yadigan joyi mana shu yerda ayoq qo'yadi. Stoykalari mana akkumulyator turadigan joylari, amortizator mana orqasiniki. Buniki oldi orqa banoni bir xil bo'ladi. Ko'rasizlar? Mana holatda. Ya'ni ikki kishi bemalol ketaveradi bunda. Sog'liroq qilibdi. Bu tomonga bitta o'tirib, ikki kishi bemalol ketadi. Orqa yerda bu narsa turib, uchinchi odam ham o'tirib olsa ham bo'laveradi. Mana sizkimiz. Bu yerga suv, mana shunday narsalar qo'yib ketaverasiz bemalol.
Bu yerde kalpte buraya dağılmışız. Sibinası açıladı. Bu yerde ben şu bu nesela olup gitken joy bar. Yine koyduk bir lafı ile oraya. Bunun narkı ne için bundan ekledi? Bu yarım milyon sonra. 10.5 milyon sonra. Kamu bar geliştirilirdi. Sodaka ne bulur? Nah plastik. Nah plastik bir çizgene kızılıyor. Farkı yok. Ayca. Farkı yok. Bol uğradı. Olay bana kastan. Bu kança gelke tezigi? 70-75 geçe olası bimbolu çoğuradı. Zarat işe ki? 90 kilometre geçe uğradı. 90 kilometre geçe bimbolu yete uğradı. Bimbolu yete uğradı. Veya kuttaşını kuttu şunla. Salak rumlu balonu çal boşu çoğuradın eken ki? Zor öyle. Veya kuttu şuna kadar funksiyeler bir kılla ki hamıyor. Hamıyor bir kılla. Ana indi kengi kursatı uğradın hanımız. Bunun üstüne kursatı uğradın. Bunun bana amazatlar, çırağlar, ayak uyanı. Favorit değilim. Hem yollar bir kılda değerli. Fakat kurunuş başkaca. İki kişi bir maloket uğradı. İki kişiye modellenme skuturumuz. Amazaltırları bana. Amazaltırları hem oraya ki uzayında. Amazaltırları hem o balonlar var. Narkı ne işbinden eken ki bunu kene? Bu narkı 10 milyon soma ki. 10 milyon soma ki bunu kene? 10 milyon soma. Şubirleri. Bunu kene pultu bu oraya ki. Uzdan akıllı uğradı. Mecigeller var. Sinezese hem oraya ki. Sinezese bulur. Pasta yani. Zarek kesse ki. Zarekesi 70 km yetadi, tezligi ham shunaqa. 70 km yetadi, tezligi ham xuddi shunday. Buni qatta oladi aka zarakni. Mana bu yerdan zarakni oladigan joyi. 220 ga olaradi aka. 220 ga bemalol olaradi. Endi keyingi ko'rsatuvdan skuterimiz. Bular hozir ko'rsatuvchi yanas qattiqki Xitoydiki aka hammasi. Hammasi Xitoydiki aka. Bu yerda oqi, bu yerda qorasi. Xolis oqidan olinadi, xolis qorasidan olinadi. Ya'ni qanaqa svetlar bor aka buni? Buni shu svetlardan bor, boshqa svetlardan. Hozircha mana shulardan bor aka. Mabodo boshqa svetda zakaz qilinadigan bo'lsa, olib kelaveraman. Qarab, olib kelib beraveradi. Olib kelib beraveradi. Xo'p, oqini ko'rsatib o'taveraylik. Balonlarni ko'rasizlar. Buniki narxi nech bundan aka? 11 million so'm aka buni narxi. 11 million so'm a? Narigilardan ko'ra salgina qimmatroq ekan, o'shunga yarasha yursam kerak. Qancha yuradi aka bu? 70 km yuradi. Bu ham 70 ha, bor tezda. Bo'l xolasa. Endi zaryadlikcha aka? 70 km. 70 km yetadi. Bu endi qanchalik tezligiga qarab yurishiga qarata, qanchalik tez yursa, shunchalik zaryad tez ketaveradi. Buni ham pultlari bor, dinamitlar ham yo'la joyida. Buni nima ekan aka? Barda cho'yak. Ha, barda cho'y qo'shimcha. Uniyatdan zaryadga olar ekan buni ke ichkaridan. Bu yerda barda cho'y. Qo'shimcha pul mullay mullay nomini solib netga ketaverasiz. Bu sidinani ochadi xon shekilli aka, qulupi. Sidinani ochadi xon joyi. Amazatlar, balonlarimiz mana. Mana joyda. Ikki kishi uchun mo'ljallangan maskitlarimiz. Qorasi. Bu yerda mana bombasidan deganda balonlarni ko'rasizlar, rosa baquvat. Biz nech pullar ekan aka? Buniki 10 million 800 ming so'm aka buni. 10 million 800 ming so'm a? Ha, shunaqa. Dardan ekan o'zi ham mototsiklarda. Yani skuterlarimiz edi, ya'ni. Yangicha fasonda. Bu qancha yetadi aka buniki? 80 km yetadi aka bu. 80 km-gacha bemalol yetaveradi. Tezligi ham 60. Tezligi ham 60. O'zi ham bir 200 kg-gacha bemalol ko'tarish kerak aka. 200 kg-dan oshqani ham ko'taraveradi. Baquvatni ham ko'rasiz o'zi balonlarda. Qishda ham bemalol yuraverasiz. Aqaba qishda ham peyg'anlar bo'lmaydi bunda. Qo'shimcha mazatlari. Bundan necha xili bor aka hozir sveti? 3-4 xili bor aka. 3-4 xili bor. Britaniyani bayrog'ini rasmligi bor, keyin vayennisi bor, keyin siyoh rang rangidan bor, oqidan bor. Oqidan bor-a? Shundaylardan bor. Bunisichi aka? Bunisi gurzavoy 10.5 million so'm deb. 10.5 million so'm? Ha, 10.5 million so'm. Bu yük uchun aka asosan. Yük uchun mo'ljallangan. Ya odam olib ketayotgan bo'lsa, mana shunday qo'yib, ikki chino bemalol ko'tarib ketaveradi. Bularni qo'shimcha anaqa shakllar aka? Bu orqadagi odamning o'shgasi. Qanday yordam uchun? Oyog'ini qo'yib, anaqa qilib ketgan. Bemalol ketaveradi mana. Bu narxi nech pul ekan endi aka buniki? Bu narxi 10.5 million so'm aka. 10.5 million so'm, javorcha qimmat emas ekan mana. Mana oldi ko'rinishini ham qator ko'rsatib o'tkazsa. Qancha ketar ekan aka buniki? 90 km geçe bir malı ketoradı. Bir malı ketoradı bana için. Evet.
ise sinyalları hem yola bağlı. Bu ne pultu var ki? Aha, pultu var ki. Pultuları bağlı. Hem yola bağlı. Bu barda çöğü mü ki koşumca? Barda çöğü. Koşumca barda çöğü. Cöğüleri. Bu akümülatör çöğü? Yine koşumca koşsa bulur mu ne? Özü 6-32 amperliğinden böyle. 6-32. En kattasına koyup çıkılıyor. Yani şimdi kengi. Mana kela keyingi ko'rsatuvdan murabbiyni 8-chiroq, ya'ni shunday otaxonlar uchun mo'ljallangan, kichik uchun. Buni sal boshqacharoq, buni sizcha boshqacharoq ekan aka fasonlar. Mana mana bir yig'ishtirib olsam bo'laveradi. Bunda yuk ham tossa bo'laveradi aka. Yuk ham tossa bo'laveradi, odam tossa ham bo'laveradi. 250 kilo yuk olaveradi. 250 kilodan yuk olaveradi ikkalasi. 250 kilodan bemalol yuk olaveradi. Ular narxi necha bundan bo'layapti aka? 10.5 milyon somdan bo'lyapti. Bu yerlarni shuruv aniqlaydi xomosadan yetib. Tezligi 40 mi akam ularniki? Tezligi 35 qirq yuradi. 35 qirq bemalol yuraveradi. Zaryadi shu aka? Zaryadi 40-45 km. 40-45 km bemalol yetaveradi. Qo'shimcha akkumulyator qo'ssa ham yuraveradi. 60 km bemalol chiqaveradi. Oldirayman deb setkalar qo'yib chiqdim. Yana qo'shimcha anaqalar uchun buni sadgina boshqacharoq ekan bu. Ichcha farqlar ekan xolos. Yalla baqa. İkalasini narxi bir xil aka. Narxi bir xil. Bu yerda qo'shimcha joy. Yerda akkumulyator joylashdi. Mintayda akkumulyator aka. Bunaqa sochlar aka, mana akkumulyatorni ko'ryapsizmi, o'tingiz. Bu zaryadga oladigan joy aka. Ha, zaryadga oladigan joy. Zaryadga oladigan joy, yana qo'shimcha qo'ysalar ham bo'laveradi yoniga. Kichiroq akkumulyatorlar ana qissa bo'laveradi. Endi sal nandiroqda yana boshqacharamiz ham bor. Bularda ham hozir sizlarga ko'rsatib o'tib ketamiz. Bular nech bilan bo'layapti aka? 8.5 million so'm. 8.5 million so'm-a? Bular o'zimizni eski yupskadan ekan aka. Eski yupska, ya'ni meni yerdan zaryadga oladi. Yupskalari sal eskiroq yupska. Buniki nechchi ekan aka tezligi? Tezligi 65 km/s. 65-70 km/s Xudo xolasi bemalol yetaveradi. Orta görünüşler. Kaç yıl için yük götürerek yani ki? 180 kilo yük götürerek. 180 kilo yük için benim oğlu yük götürerek. Bunlar için ki? Bunlar 7.5 milyon sondan. 7.5 milyon sondan. Nereye gidiyor için ki? Kaç yıl oğlu? 4 milyon 400 bin sondan. 4 milyon 400 bin sondan. 4 milyon 400 bin sondan. Aldık görünüşlerine hemen kadar görsatı ülkesek. Bunlar benim oğlu kilo uğraştılar. Optim joy shatda Andijonda XBK desa aka XBKda oldida. Qayerda desa aka? Maydonko'cha bosi. Maydonko'cha bosi, ya'ni yo'lning betida joylashgan joyimiz. Skuter, elektr skuterlar zarur bo'ladigan bo'lsa, bemalol keladi. Muravaylar ham zarur bo'ladigan bo'lsa, ulardan ham bor. Kattalar keladi aka muravaylar. Kattalar keladi. 7-8 kilolilar ko'taradi. Ulardan ham keladi. Voz kichinalar nech bilan ekan aka? 12.5 million so'mdan. 12.5 million so'mdan. Ya'ni 300-400 kiloga mo'ljallangan aka bular. 400 kiloyli ham mo'ljallangan mana. Yuk uchun. Alohida ruchnolar, qo'shimcha panajinli anaqalar. Balonlar. Motor joylashgan joyi. Motordan o'rasi. Mana bu yerda qo'shimcha akkumulyatorlar, ya'ni akkumulyator turadigan joy mana shu yerda. Dengiz. Bemalol aloqaga chiqurasizlar, yil bo'yi yangilik kelaveradi, aytyapti. Yil bo'yi bor, bemalol aloqaga chiqurasizlar. Zapchaslar zaburidan olsa, zapchaslari ham bor, do'konlari bor, do'konlarni ham sizlarga ko'rsatib o'tib ketamiz. Bu esa mana do'konlari, mana shu do'konlarga kelib bemalol akkumulyatorga boshqa narsalarni zarur bo'lgan bo'lsa olaverasizlar. Mana endi bular nech bundan bo'layapti aka? Aka bular 3 million 600 ming so'mdan. 3 million 600 ming so'mdan a? Zaryadingiz qancha yetar ekan aka buni? 40 km yetadi. Mana balonlari. Qancha chevest ko'taradi aka? 180 kilo yuk ko'taraveradi aka. 180 kilo bemalol yuk ko'taraveradi. Xudo xolasa. Bundan qara. Bundan necha xili bor ekan aka? Bundan 3-4 xili bor. 3-4 xili bor aka. Bemalol aloqaga chiqib, bog'lanib, xarid qilishlaringiz mumkin. Samokatlarimizga zarur bo'ladigan bo'lsa, elektron samokatlar. Bu do'konimiz. Mana shu do'konimiz mana ichki holat. Ichki ko'rinishi.
Akkumulatorlar mana akkumulatorlar zamanı akkumulatorlarımız bo çıralar bo'ladigan çıralar ham zararlar bo'ladigan bo'lsa bo'lmas mana shu matskillarimiz ham yo'lamiz bo balonlasalar ham balonlardan ham bo. Bu do'konimiz to'liq ko'rsatmadi chunki hozir kunda yana yangilik kelayotgan hisobiga do'konimiz birozgina narsalarni endi joylashtirishadi. Shuning uchun videoda ko'rganlarni betartib joy ekan deb o'ylamanglar demoqchiman. Hamiyolar bor. Akim motorlar zav desalar motorlardan ham bor. Bemalol kelib aloqaga chiqib bo'langlar sizlar. Dastafi kelish bo'lsa O'zbekiston bo'ylab bor aka. O'zbekiston bo'ylab bor aka. Bor aka. Kelishda bellaveradi. To'lovlar stadion turda olasiz ham, to'lasiz plastik bo'laveradi. Mana akalar, sizlarga qo'limizdan kelgancha mana shu skuterlarimizni, murabbiylarimizni narxlarini tanishtirib o'tdik. Albatta, kamchilik xatolarimiz bo'lganmasa, buning uchun uzr so'raymiz. Xudo xohlasa, keyingi videolarda ikkinchi davom ettiramiz. Sog'lik salomatlikda ko'rishuncha sizlar salomat bo'linglar.